Gapingni qara. Chetga chiqib yuz ko'rmas bo'lib ketyapmizmi? O'sha oshnachiligimiz, o'sha oshnachilik. Aka, bilaman. Qalbingizni tubiga, qirrasiga tugib qo'ygan joyingiz bor edi. Bu yil 7 kishilik katta mashina olib, maza qilib haydayman. O'sha mashinani mana men sizga olib keltirib qo'yganman. Nevaralaringizni sovib olib, kenayimni o'tkazib olib, maza qilib yurasizlar. Ichida hamma narsasi bor. Haydab bersangiz bo'ldi. Pulingiz shitir bor. 26-yilni kutyapsiz. Mana 26-yil restyling modeli. 26-yil kuzib kutadigan bo'lsangiz, u bahorda kiradi. 3 oy mashinasiz yurmaysiz-u. Kelasiz, shitir pulini berasiz, men sizga shu mashinani berib yuboryapman. Pul meniki, mashina sizniki. Uzoq kutmang. O'sha nomerlarga aloqaga chiqing. O'zim men sizga to'liq ma'lumotini beraman. Ertalab kelib pulini to'lasangiz, kechgacha rasmiylashtirib beraman. Dongfengda oqib yuribsiz-u. Rahmat.